bir küçük yoklama kılıp olsaydık. 5 tane filialdan hep hamma iştirakçılar, yani 10 tane iştirakçılarımız hem gelişken şunu bilip olmakçımız. Demek hazırma birma bir 5 tane iştirakçılarını hem doğru 10 tane iştirakçılarını 5 tane filialdan kegen mi yok mu bilip olamaz. Birinci iştirakçımız Buxoro şehrinden Jasurbek Halilov. Kegenler mi? Jasur Aka kanalı? Ana otamında var. Çiğirdasınız, zor. Hop, ikinci iştirakçımız Buxoro şehrinden Muhabbat Opa Sirojova. Muhabbat Opa, Buxoro şehri, şu yerdasınız. Kogon şehrinden birinci iştirakçımız Xo'sh, Muratova Natalya, yani Natasha. Kurzamız. Esiyle'de bu Kogon şehrinde iştirakçımız Usman Rustambek. Aynen, bizim hadımımız bu çıkalıklar için onu uzlarını, hakçılarını almışken edilir ve biz keçik payet barıp ikinci iştirakçını anıklayan edik. Lukmanov Sancar Bey'e anıklayan edilir Kogon şehrinden. Şu yerdesiz. Dört iştirakçı buldu. Şoför kontamanıdan Kencayev Damirage. Ayolları. Hop. İkinci iştirakçımız şoför kontan. Jurayev Nodir Bey'e. Şu yerdesiz. Kursamız. Demek, Jondor filialdan Saidov Nasimaga. Nasimaga Saidov Jondor tumanidan. Qanalar? Shu yerdasiz, xursandmiz. Xo'p, keyingi ishtirokchi Ro'ziyev Jasur aka, bu Jondor tumanidagi ikkinchi ishtirokchimiz. Jasur aka, shu yerdasiz. Olot tumanidagi filialimizdan ikkita ishtirokchimiz. Shotmonova Zamira opa, qanalar? Qanalar? Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Xo'p, ikkinchi ishtirokchimiz Himmatova Shahnoza opa, shu yerdasiz, xursandmiz. 10 ta ishtirokchimiz ham shu yerda kelishga albatta. Sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Menimcha bugungi 10 ta Kobiltni yutib olish shartlari umuman boshqacha va mukammallashtirib o'ylangan holatda halol tarzda bo'lib o'tadi. Shunday ekan, qadar yurtdoshlarimiz shunchaki Kobiltni topshirish istagida emasmiz. Shuncha yig'ilgan ekamiz, albatta show dasturlar, o'yin kulgular bo'lishi kerak. Shunday ekan, navbatni san'at vakillariga taqdim etamiz. Ajoyib taronalar ketma-ketligi bo'lib o'tadi. Mazza qilib o'ynashingiz mumkin albatta. Anodan so'ng esa asosiy qismga o'tib olamiz. Ungacha bu yerga chiqadigan ishtirokchilarimiz o'zimizdagi hayajonni biroz bo'lsa-da yengib, emotsiyalarni bir tomonga qo'yib, hayajonlarni vaholanki bu o'yin bu albatta bir omadga bog'liq hisoblanadi. Shunday ekan, agarda Kobilt avtomashinasi yutsangiz ham biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Boshqa sovg'alar sizga chiqib qolsa xafa bo'lish yo'q. Vaholanki sizning ishtirokingiz mana shu 10 ta ishtirokchilardan biriga aylanishingizni o'zi ham siz uchun bir katta baxt hisoblanadi. Umuman o'zi keliklar, Zahratunni kecha bo'lib o'tgan birinchi bosqichdagi o'yin haqida sizlarning fikrlaringizni bilmoqchimiz. Bevosita jonli efirda kuzatdinglar, ko'rdinglar qanchalik halol tarzda bo'lib o'tganligini. Ya'ni biz umuman aralashmadik. Aytib o'tganimdek, har bir tumanni o'zini aholisi, o'zini o'zimizning yurtdoshlarimiz o'zlari xohlagan tartibda, o'zlari xohlagan insonni chiqarib, o'sha lotatrondan ikkitadan ishtirokchini tanlab oldik. Xo'p. San'atkorlarimiz agar tayyor bo'lsa, ularga navbatni taqdim etamiz. Shunday ekan, marhamat, san'at vakillarimiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Jondor tumanida ko'rganimizdan juda xursandmiz. Assalomu alaykum, xonalaringizga kirib kelgan yangi yillar bayram muborak bo'lsin. Nasib etsa, bugun sho'x taronalar sizdan kutib qolamiz, olqishlar bilan qarshi olamiz va biz esa taronalardan so'ng marhamat, qani ketdik. Rastali bilan boshlashimiz mumkin. Tushunamiz, birozgina sovuq, lekin o'ylab bo'lganda o'ynab olsak, hammamiz qizib olamiz. Demak, 10 ta ishtirokchimiz shu yerga kelgan bo'lsalar, taklif etamiz, marhamat. Qanilar, hamma ishtirokchilarimiz. Endi qachonlar sahnaga chiqqanlarida yana birma-bir tanishtirib o'tamiz. 10 ta ishtirokchilarimiz, assalomu alaykum. Marhamat, hammalarni taklif etamiz, tizilib olamiz 10 ta ishtirokchilarni hammalarini. Kelinglar, mamra qilaylik. Birinchi Buxoro shahri, Kogon shahri, Kogon shahridan keyin Shofirkon, Jondor va Olot tumani. Shu tomondan ketma-ket qilib olsak, yurtdoshlarimizga tanishtirish ham oson bo'ladi.
Marhamat. Kogon Buxoro shahri, Buxoro shahri, Kogon shahri, Shofurkon, Jondor va Olot tumanida tashrif buyurgan yurtdoshlarimizni taklif etib qolamiz. Marhamat, Olot tumanidagi ikkita ishtirokchimiz bu tomonga. Buxoro shahridan kimlar? Siz ikkalangiz. Kogon shahri. Qaysi shahardan? Shofurkondan bu tomonga o'tib olamiz. Juda ham bizga xursandmiz. Assalomu alaykum yana bir bor ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Shu Covid qaysidir bir insonni bugun xursand qiladi. Qolganlarga esa xafa bo'lish yo'q deganda qimmatbaho sovg'alarimiz tayyor turibdi. Xo'p, o'zi kelinglar. Ana endi yurtdoshlarimiz sizlarni ko'rib oldilar. Kecha ham o'sha foto suratlar chiqdi. Hamma bilan tanishtirdingizlar. Bugun ana endi o'zingizlarni tanishtirib, qisqa bir fikringizni, qisqa bir bo'lib o'tgan jarayonlar haqida ma'lumotlaringizni eshitmoqchimiz. Faqatgina bitta sharti bor. Sahnaning orqada turgan hamma yurtdoshlarni oldinga taklif etamiz, chunki hozir o'yin boshlanganda orqada birorta yurtdoshimiz bo'lishini istamaymiz, chunki ortiqcha gap-so'zlar, har xil so'zlar chiqib ketmasligi uchun. Hammani oldinda taklif etamiz, bemalol o'zingizlar ko'rasizlar, guvohi bo'lasizlar. Marhamat, hammani oldinga taklif etamiz. Demek Buxoro shahrida tashrif buyurgan ishtirokchimizdan birinchi bo'lib boshlaymiz. O'zingizni tanishtirib, haqiqatan bu jarayon qanday bo'ldi, zahiratan haqida fikrlaringiz, takliflaringiz bo'lsa eshitamiz. Demek, marhamat. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Ismim Xalil Jasur. Zahiratan magazinidan 2300 ming kilo produkt olgandik. Yangi yilga xo'p sizlarga aytishdi, shu Lotatron tashlasangiz mashhur yutib olishingiz mumkin. Nu biz bunga ishonmadik. Hamma ishonmaydi unaqa narsaga. Ishonmadik, men aytdim, xo'p, turmush o'rtog'im aytdi. Aytasang, baribir ham yutsak yutamiz, yutmasak yo'q. Tashadim, men aytdim, bay, yutsak agar yaxshi, yutmasak ничего страшного, потому что uyga по-любому продукт olding, да. Qalibom oldik, qo'rqasang qo'rqmasak o'sha narsani olib ketardik bari. Shu uchun ana ertalabdan sizni o'qishdi, uy faralar telefonni ko'tardim, bu kishi siz yutdingiz, yo'q, men вообще uyqumdan turmagandim, uy faralash. Ishonmadim, keyin prямой efirni kirib ko'rdim, qanday jarayon o'tganini. И xursand bo'ldim, потому что u yerda chek, действительно, 1000-2000 chekdan именно shuncha aralashtirib, birinchi bo'lib olish bu o'zi katta omad. Uchastin qilganimdan juda xursandman. Hammaga omad tilayman. Rahmat, minnatdormiz. Faqatgina qisqa fikrlar bo'lsa bo'ldi. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Men ismim Shojon Qobay, Buxoro shahridan. Zahiram supermarketini yaqinda yashaganim uchun ham doim savdo qilaman. Faqatgina supermarketlarimiz ishonchli. Hamma mahsulotlari sifatli, rahmat. İşçi jamoasiga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman, fursatdan foydalanib. Yangi yil oldi, hammaday bozor qilib, savdo qilib, chekni tashlaganim, Lotatronda qatnashdik. O'yin haqiqatan ishonchli bo'ldi, haqqoniy bo'ldi desak to'g'ri bo'ladi. Shu mana hamma shu endi ishtirokchi qatori chiqib turibmiz, xursandmiz, nasib bo'lsa COVID yetib ketish niyatimiz bor. Inshaalloh. Я тоже вот не верила, мы тоже всего один чек бросили, да, за хату, один на 200 тысяч. Чек. Я не верила, честно, что он такой может быть. Значит, Xursandmiz, minnatdormiz, olqishlarni taqdim etamiz. Ana endi Kogon shahridagi yurtdoshimiz. Bu ikkinchi ishtirokchimizni chiqishlari juda ham bir tarixi uzun. Menimcha ijtimoiy tarmoqda o'zingizlar ko'rdinglar, guvohi bo'ldinglar. Baribir omad ekanda, aka, buni qarang, siz nasibingiz ekan, mana shu 10-chi ishtirokchilar qatorida o'rin egalladingiz. Marhamat, sizlarning fikrlaringizni bilamiz. Assalomu alaykum hammaga. Kogon shahridanman. Kogon shahridanman. Bu yangi yil arafasida Zahratun supermarketidan uyga produktlar xarid qilgan edim. Lotatronda ishtirok etdim. Oxirgi ishtirokchi bo'lib, o'yinda ishtirok etyapman. Hammaga rahmat. Xursandman. Avvalambor assalomu alaykum. Kenjayev tarmog'ining ayollari bo'laman. Balsaga yotganlar sababli uzum keldi. Biz 26 dekabr kuni xarid qildik Zahratun supermarketidan. Bir narsagina xarid qilib chetga chiqdik. O'zimni ishonmayman, balsaga xo'jayinimni o'zi buyurganlik. O'zimni o'sha telefon qilib aytdilar, ishon. Mana xo'ja ishonali bo'lishi uchun xo'jayinimni nimaga olib kelsak
Unajon opa, mana o'zi Damir aka, adashmasam. O'zlari o'sha kuni biz qo'ng'iroq qildik. Shofirgon tumani, Shofirgon tumanidagi guvoh bo'lgan yurtdoshlarimiz ham uyali aloqada bevosita eshitishdi. Men yaqin kun bo'ldi avtofalokatga uchraganman, oyog'im va qovurg'alarim singanligi uchun o'zim bora olmayman. Ayolimni yuboraman dedilar. Mana hozir video murojaat ham yuborganlar. Bevosita hammanglarga ko'rsataman, ovozlarini eshitishingiz mumkin. Do'stlar, buni ko'rsatishdan asosiy maqsad ochig'i oxirgacha tinglashni biz hammamiz o'zimizga yetib ko'rmaylik va xolanki haqiqatan da bunday holatda uchragan insonga albatta shifo tilaymiz. Va hammaning guvohligida bir narsani bilib olmoqchimiz. O'yin shartlari bo'yicha biz o'sha vaqtda aytgan edik, aka, maksimum tarzda o'zingiz ishtirok etishingiz kerak. Lekin holatni ko'rdik hammamiz, guvohi bo'ldik. O'rinlarida opa, ya'ni ayollar kelganlar. Agar rozi bo'lsangiz, ayollar ishtirok etadilar yoki yo'q, biz norozimiz degan taqdiringizda ham, agar rozilarki, o'sha nogironlik aravachasida bo'lsa-da, agarda yurtdoshlarimiz rozi bo'lishmasa, men shu holatda ham borishga tayyorman deganlar. Agarda sizlar rozi bo'lsangiz, opa ishtirok etadilar. Yo'q, rozi emasmiz desangiz, demak hamma rozi muammo bo'lmaydi. Minnatdormiz, rahmat. Ana endi Shofirgon tumani ikkinchi ishtirokchimizni fikrlari bilamiz. Assalomu alaykum. Mana shu Zahratun supermarketini oldida mana yig'ilamiz bugun. Men Qora viloyati Obkin tumanidanman. Men Shofirgon tumanidagi Zahratun filialiga borib, mana shu bayram oldi bir xonadonimizga, dasturxonimizga noz ne'matlar olgandik. Mana shu kassadagi qizlar nima qildi? Ratatronga tashlab qo'yishadi deganda mana chiqib qoldi, xudo xolosa. Qani inshaalloh endi bu yog'i hammasi omadsiz dersin. Hamma omad deydi. Assalomu alaykum hammaga. Yangi yil oldi, bayramda kelib oldik. Sizlarga xush keldik. Mana rasmiy ko'rdan minnatdorman. Zayan futbol o'rganish uchun yangi yilda keldik. Qatarroq Assalomu alaykum. Men Olot shahridan Himmat va Shahnoza. Telefon qildilar, mana shunday qilib bozor qilib, supermarketdan telefon qildingiz. Ishonmadim. Tabriklar. Nasib bo'lsa Olotda mashina yetib ketsin, nasib etsin. Ha, bu qadar. Avvalam bilan salom aytdim barcha mana so'zlar xatun magazinga buna bo'lgan xatun magazindan xarid qilayotgan xaridorlar, mehmonlar, tomoshabinlar va shu o'yinni tashkil qilgan yutuqlarni tashkil qilgan Zahratun xodimlariga katta minnatdorchilik bildiraman. Biz nafaqat Zahratundan savdo qilib kela qoldik. Biz yangi yil tug'ilgan kunlarda sifatli, toza, ozoda, yaxshi mahsulotlarni xarid qildik. Uni o'z oilamiz uchun, o'zimizning iste'molimiz uchun oldik. Buni yo bit pul olganik yo'q, yoki bo'lmasa tashlab ketganik yo'q odam. Juda minnatdormiz. Muomalasi yaxshi. Savdo xodimman mana o'zim. Ana shu Zahratundagi barcha ishchi xodimlarga katta rahmat. Ular shundoq qarasiz, mehr bilan, muomala bilan, chiroyli chehra bilan kutib olishadi. Savdoda birinchi o'rinda muomala turadi. Birinchi o'rinda mana ishchilarga nisbatan boshliqlarni ham hurmatlayman. Necha marta Zahratunda ishonib boruvchilarni ko'raman. Chirigan narsalarni, aynigan narsalarni olib, o'rniga tozalarini qo'yib, chiroyli barcha chiroyli narsalarni yig'ib qo'yadilar-da. Xaridor sevadi narsalarni qo'yadilar. Bu uchun katta rahmat. Sifatli narsa olganim uchun katta rahmat. Xursandmiz. Boya savdo xodimiman dedingiz. Zahratunda ishlamaysiz. Ha, boshqa yo'nalishda, ya'ni yurtdoshlarimizda shubha qolmasligi uchun aytib o'tyapman. Do'stlar, e'tibor qildinglar, 10 ta ishtirokchimiz shu yerda. Biz ularni foto suratlarini ijtimoiy tarmoqqa yo'llagan edik. O'zlari bilan birga-biri, boshqa biror kishi emas, ko'rdinglar. Boshqa biror kelgani yo'q, hammalari birga-bir o'zlari. Covid shu yerda turibdi. Hozir kimdir bir kishi shu Covidni xursandchilik bilan uyiga, yaqinlariga, kimdir tumanida yoki shu tumanda ham qolishi mumkin. Qaysi bir tumanga nasib qilgan bo'lsa albatta. O'yin shartlarini ana endi tushuntirib o'taman. Hamma e'tiborli bo'lsin. Sahna ortidagilarni
oldinga taklif etamiz. O'yin shartlari shunaqa bo'ladi, do'stlar. Hammanglar jonli guvohsizlar. Hozir patnisni 10 ta dumaloq koptokchani olib chiqamiz, koptokchani patnisdan. 10 ta ishtirokchimizni ham ko'zlarini bog'laymiz. 10 ta ishtirokchining ko'zlari bog'lanadi. Patnisni o'rtaga qo'yamiz. 10 talalari bir barakayiga o'zlari istaganini ko'zlari bog'liq holatda tanlab olishadi. Bir barakayiga bir vaqtni o'zida 10 ta koptokchani tanlab olishadi. Ko'zlari bog'liq holatda bo'ladi. Yo'q, bittasini, faqat bittasini. Hamma bittadan tanlaydi, hamma bittadan tanlaydi. Keyin birma-bir ochilgan holatda ko'ramiz. Kimning baxti? Kobil, kimning baxti? Televizor va boshqa yutuqli kuponlar taqdim etiladi. Topsa olamiz. Hop, nima qilamiz? O'yinni boshlab olamizmi? Ketdi. O'yindan oldin menimcha hamma birozgina sovuq o'tdi. Jasurbek akadan bitta sho'x taronani qabul qilamiz. Bitta o'yin bo'lsa, hammamiz o'ynaymiz. O'yinga o'yin, to'yga to'y bo'ladi. Shundan keyin tezda o'yin o'tkazib olamiz. Marhamat, Jasur aka taklif etamiz, san'atkorimiz. Hammani sahnadan Özüm aşka mi kardas, bombadar hezum rafta, arham
همچین نگم کردن هر همچین بابان خیما سین بسرخ اناری ما بازی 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 جملکی من درازی نازد نکن ترازی کی میشی من برازی نازی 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 دایره دون بک نمازی رو با تم بری سازی جر میشین به آوازی ای دختری بخاره نازنین می داره کجا رفتی کجای کردی مرا جدای دختری به وفای خوش خود عاشق سودا من می روم با دل می روم با شبها بگیردی کوی تو عاشق غلقا تا سهر سر گشتگانه دیوانه این ما قزرگ قامت بزرگ دانه سزرگ آمد بزرگ در آمد به لیلی فقط سال و سلامه Yine şimdi talep sahte, yine şu şu koşullarına devam edeceğiz. Yine az günü ben keyin, kol bu taklarımın bakımıza. Kanı var kanı, ham hamı rastlığa götürmüz. Gitti. Minnet varmız, hamage. Şöturas. Dostlar bana ortalığından of çıktık. Hop, için git kalmadı mı? Bola canlarını, paski şuru olamız. Fakat yine iştirakçılar uzu kasım buldu. Fakat yine iştirakçılar. Fakat yine iştirakçılar. Kengi mesela, orka tamamda yurttaşlarımız. Hemen aldığına taklif edemiz. Hemen aldığına. Hemen aldığına taklif edemiz. Orkada gire iltimiz. Orkada var ki hiç ben tam aşağı kılmamaydı. Ta ki aldığına otmasına gelsin de başlamayız oyunu. Doğru şurası da. Merhamet, hemen ortada gelene. Kovit, kimlikidir bu arada fazla. Başka bahçe oylarımızdan bu arada. Demek dostlar, hazır biz Kurdeyle soğukla şiirdik. Ortada gelene aldığına taklif etmemiz ve aynı dakikalarda hemen kutlaş için, bu iştirakçılar için ve Uman Olukkara yerinde bunaka kolaylıkla, bunaka imkaniyetle bu oyunla ozup ne dedi? Yurttaşlarımız gibi bir imkaniyet, yakışılık, bir kursançılık, ulaşış sıfatıda amal yaşılırken aynı dakikada biz bugünkü Fantana'da iştirak ettiği iştirakçılarımız, yurttaşlarımızı kutlaş için aynı dakikada Suğuz Nabatı'nın Zafatun kampanyası, asoçısı Halimov Oybek Haydarovich'ni olqishlarini taklif etamiz. Degaki, bugungi quvonchli kunni asosiy sababchilardan biri desek, adashmagan bo'lamiz. Assalomu alaykum, marhabat. Assalomu alaykum. Hammaga rahmat, sizga ham, ishtirokchilarga. Eng avvalo Zahratun mijozlariga avvalambor yana bir bor assalomu alaykum, yangi yillaringiz qutlug' bo'lsin deyman. Asosiysi Zahratun kampanyasının asosiy maqsadi bu mijoz roziligini olish. Bu sizlarning roziligini, ya'ni mijozlarimizning roziligini olish uchun bizlar qo'ldan kelgancha kecha kunduz issiqni issiq demasdan, sovuqni sovuq demasdan kecha kunduz sizlarga boshimiz, ya'ni boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilib xizmatda bo'lamiz. Va albatta sizlarni qo'llab-quvvatlaganlaringiz, ishonchlaringiz, mehr-muhabbatlaringiz orqali biz shu darajaga erishdik. Rahmat sizlarga avvalambor. Sizlar agar xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, sizlarning ishonchlaringiz bilan biz yana bundan da ziyoda, ya'ni bundan da yuqori sovg'alarni taqdim qilamiz. Xudo xolasa Navro'z bayramimiz bor. Ya Navro'z bayramida yana kutgandan ortiqroqni berishga tayyorlanib ko'ryapmiz. Xudo xolasa kutgandan ortiqni bera olamiz deb astoydil ayta olaman. Rahmat hammalaringizga qo'llab-quvvatlaganingiz, ishonchlaringiz uchun, mehr muhabbatlaringiz uchun. Chunki men hozir sezib turibman, shu yerdan taftini, issiqni, ya'ni shu mijozlarimizni issiq taftini sezib turibman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Uyinchilarga, ya'ni aksiya ishtirokchilariga omad,
Rahmat sizlarga, Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa keyingi ishtirokchilarimizga ham, ya'ni keyingi aksiyalarimizning ishtirokchilarini ham, ya'ni qo'llab-quvvatlab shu yerga kelib bizga bir nima desam, savdo qilib bir ishonch bildirib kelganlaringiz uchun ham rahmat. Mana kovutni, kautini topshiraman. Kimga nasib qilgan bo'lsa, omad, xudo xolasa yaxshi kunlarga mening yurishlaringizni tilakdoshman. Rahmat hammalarga. Xursandmiz. Xuddi menga topshirganday bo'ldi. Rahmat, ko'pin. Kimgadir beramiz, ha? Do'stlar, o'yinni sharti shunaqa, orqadagilar iltimos. Agar oldinga o'tmasanglar boshlamaymiz. Tushuninglar. Chunki orqada har xil gap so'z bo'ldi, imo-ishoralar bo'ldi degan gaplarni biz xohlamaymiz. Bolajonlar, marhamat, oldinga o'tib olamiz. Hamma oldinga o'tsin. O'yin shartini aytdim. Hamma ishtirokchilari hozir ko'zlarini bittada bog'lab chiqamiz. O'rtada qani bizni nimamiz? O'sha kichkina kuboklarimiz, sharikalarimiz. Iltimos qilamiz chiqarishlarni. Demak, marhamat. Marhamat. Do'stlar, mana 10 ta ichida bor. Qanday qilsam to'g'ri ketmasa mana. Hamma ko'rish uchun 10 ta ichida bor. Yozuvlari hammasi bir xil. Qanaqadir yozuvi bor, qanaqadir ishorasi bor demasligingiz uchun, ko'ngilda xijillik bo'lmasligi uchun hozir hammalarni ko'zlarini bog'laymiz. Bittada qo'llarini tiqishadi, kimga qaysi tushsa. Faqat bittadan olamiz. Sheriklarga ham qo'lish yo'q. Marhamat. Agar har bir ishtirokchining ko'zlarini bittada bog'lab chiqamiz. Marhamat, lentalarni bittada turib olamiz. Aylanib, ha, bittada. Ha, hamma birdaniga 3 kacha sanoqdan so'ng qo'llarimizni tiqamiz va bittada olamiz. Mana bu menda, men ishtirokchilarga ko'rsatmayapman. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana o'zi ko'radigan narsani ko'rsatmayapman. Mana bittasini ko'rsataman. Mana bittasi, mana hech narsa yo'q. Ichida g'ijimlab qo'yilgan. O'zi uchun mana mana shu yerda turib hech kim ko'rmasligi uchun. Ha. Buni qo'lga olganlardan so'ng ko'zni ochmaydi, buni ichini ochmaydi, qo'lda ushlab turadilar. Halol bo'lishi uchun mana ko'rsatib o'tamiz ichini. O'sha uchun ham bu tomonga ko'rsatmayapman. Ushbu tomonda sizlar bilan birga bo'lib turibman. Yaxshilab bog'lab olamiz, opa. Yaxshilab bog'lab olamiz. Ko'rmasligimiz kerak. Hamma ishtirokchilari. Demek. Tekshirib ko'radilar. Xodimimiz. Ko'ryapsizlar? Jonli efirda ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Ko'zga tushadi. Hammani bir xilda. Eng qizig'i bor, ko'rgan bilan ham bunda ichida nima borligini ko'rib bo'lmaydi. Endi fara bir ham nima bo'lganda ham albatta. Tezlashing yomir yoqadi bo'lsa. Hurmatli ishtirokchilar, hamma meni eshityapti, ishtirokchilar. O'rtada hozir qo'yaman, o'rtaga qo'yaman. 3 gacha sanayman. 3 gacha sanayman. Ha, unaqa bittasi. 3 gacha sanoqdan so'ng qo'lga tushganini olasizlar. Qo'lga tushganini olganidan so'ng ko'rmaydi mana bu. Ko'zni ochish yo'q. Qator qo'ysin. Bu bütün içini açış yok. Hamamız kolumuzda uçuladığımı, oysa kol bilen tepede kolumuzu kodarıp duramız. Hama koruşu için. Hem de şu vakit gece halal oldu, bunisine halal almıştı, yurttaşlarımızı kursatmak içiniz. Hakkani boruş gerek, kimge nasibi bozu, oysa olan elbette. Eğer de hama kolunu bırvara genge tıkkandı, bunun içindeki varoğları saçılıp getirdiğin bozu, qaytada hammani qo'lidan yig'ib olamiz, ichkarida boshqatda upakovka qilib qaytib chiqaramiz. Shundaylar, hamma eshitdi. Endi bitta men birinchi olganimda COVID chiqardi deganlar bo'lishi mumkin. Ikkinchi olganimda COVID bo'lardi deyishi mumkin. Shu uchun hammalari birdaniga halol bo'lishi kerak, ko'rdinglar? Mana yana ko'rsataman, hammasi bir xil do'stlar. Demak, tayyorsizlar? Tayyor. Boshlamaymiz. O'rtaga qo'yaman sekin. Hali boshlaymiz. Bizi jonli efirdagi operatorlarimiz olishyapti, chunki bu shoshmanglar. Men bitta ishtirokchimiz yana yaqinroq keltiraman mana. Opa, o'tim oldiroq. Oldiroq yuring, siz opa, oldiroq yuring. Demak,
Shoshmanglar. Men 3 kecha sanayman. Yana bir marta aytayapman, akalar. 3 kecha sanayman. Sanoqdan keyin tanlaysizlar. Olgandan keyin ko'zni ochish yo'q, qutining ichidagini ochish yo'q. Hammamiz o'z o'rnimizda qo'limizni ko'tarib turamiz, bo'ldi. Keling, birga sanaymiz. 3 deganda boshlaymiz. 1 2 3 Qo'limizni ko'taramiz, joyimizga boramiz. Qo'limizni ko'taramiz, joyimizga boramiz. Shoshmanglar, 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 shoshmanglar. Shoshmanglar, shoshmanglar, shoshmanglar. Shoshmanglar, ikkita tushib ketdi. İkkita tushib ketdi. İkkitasini qaytib joyiga qo'ydim. Ko'rdinglar? Halolan ko'rdinglar? Kim olmagan? Kim olmadi? İçinden tanlab oling, İçinden tanlab oling. İçinden tanlab oling. Oldinglar, qo'limizni ko'tarib yuboramiz. O'sha qaysini oldik? Bo'ldi. Endi bitta-bitta joylashtirib chiqinglar, aka, yordamlashamiz. Qo'limizni ko'tarib turinglar, qo'limizni ko'taraylik. Cho'ntagimizga chiqadigan ish bo'lmasin, iltimos. Qo'limizni ko'tarib turamiz. Bo'ldi. Joylashtirib olamiz. Ko'rdinglar? Rozimisizlar shu jarayongacha? Rozimisizlar? Bo'ldi, zo'r, bo'ldi. Bitta tizib qolamiz, bitta tizib qolamiz. Hurmatli ishtirokchilar, sizlar ham rozimisizlar shu jarayonga? Rozimisiz? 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 Belli ko'zini oching va ko'zini oching, sillagini bermaydi demak. Vaqtdan. Qaysi bo'ldi? Davledan. Bo'ldi. Ana endi faqat ko'zimizni ochamiz, qo'limizni tushirmaymiz. Bo'ldi, ha, shuna qo'limizni ko'tarib, tizilib olamiz, bo'ldi. Qo'limizni ko'tarilgan holatda tursang, iltimos faqat. Ko'rdinglar, hamma ko'rib, hamma rozimi do'stlar? Jim bo'lib qolmanglar. Demak, bir xil turib olaylik, bir xil turib olaylik. Bir xil turib olaylik, bo'ldi. Xodimlar, iltimos qilamiz, mana bu stolimizni olib qo'yishlarmi? Qo'limizni ko'tarib turamiz, yoyil turaylik hammamiz. Birinchi qatorda ko'rib turaylik, birinchi qatorda ko'rib turaylik. Oson bo'lmadi. Uzun bo'ladi. Arena eng qiziq, arena eng qiyini boshladi. Qaysi tomondan boshlaymiz? O'ngdanmi, chapdanmi? O'ngdan. Bir boshdan, bir boshdanmi? Bir boshdan boshladik, to'g'rimi? Bir boshdan boshladik. Do'stlar, sizlar berasizlar, to'g'rimi? Shunday o'zingizlar ochasizlar, sekin. Hayajonlanmasdan, baqirmasdan, sizlar qo'lingizni ko'tarib turing, iltimos. Qo'limizni ko'tarib turamiz, ha? Yo'q, hali ochmaymiz. Bitta-bitta ochamiz. Qani kimga nima? Xo'p, Qo'qon shahridagi bitta-bitta ochaylik. Ungacha qo'limizni ko'tarib turaylik, iltimos. Qo'qon shahri. Nega o'tib turamiz? Mana birinchi ishtirokchimiz Qo'qon shahridan. Buxoro shahri. Buxoro shahri, uzr, Buxoro shahri. Ochamiz, qolganlar qo'limizni ko'tarib turamiz. Efirda ketyapti. Kim cho'ntagiga tiqsa, sekin. Smartwatch i AirPods. Smartwatch, AirPods, ko'rdinglar. Smartwatch, tali ko'pchi yerda. Arqa, qo'lingizda tursin, qo'lingizda tursin. Rozimisiz? Xo'p, Buxoro shahri. Ismingiz nima edi? Muhammad opa, yaqinroq kelamiz. Yaqinroq keling, yaqinroq keling. Mana ko'ringlar, o'zlari ochyaptilar. Bamda ichimizda izlash ochib oladi. Qani, ortiqcha emotsiyalarga berilmasdan. Xo'sh. Mikroto'lqinli pech, mana ko'rdinglar, mikroto'lqinli pech. Olqishlar qo'yinglar. Xursandmiz, tabriklaymiz. Halol bo'ldimi? Xo'p, marhamat. Qo'qon shahrida. Ochib olamiz, ha? Qani, Kobil. Yaxshi yana bosasiz, yo'q. Hayajonlanmasdan. Smartwatch i AirPods. Olqishlar qo'yamiz. Smartwatch AirPods. Kobil qarshi yerda. Qo'qon shahridan ikkinchi ishtirokchimiz. Mikroto'lqinli pech. Mikroto'lqinli pech. Agar rozimisiz? Shofir kontimanida o'tamiz. Qobil chunga. Yo'q, o'zingiz ochasiz, o'zingiz. Harakat qiling, shoshilmang. Qobil, qobil. Emotsiyaga berilmang. 500 ming so'mlik voucher. Olsak qo'yamiz. Mana 500 ming so'mlik voucher. Qobil kimga chiqsa. Agar siz tayyordamiz. Shofir kontimanida ochib olamiz.
heyecanlanıyorum. Çok mutluyum. Hala atamam. Fıldakla yaptı galiba. Smart Smartwatch ve AirPods. Dostlar, Smartwatch ve AirPods. Hayırlı bir jondar mı? Hazır mısınız? Hayırlı bir jondar var. En güçlü takçımız. Hayırlı? Jondar! Jondar da. Hadi jondar olma! Jondar olma! Ne var cazı? Jondar! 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 Televizör! Onat! Onat! Televizör dostlar. Onat cesko! Onat! Onat cesko! Onat cesko! Covid bildi hani? Hani? Yakırak geliyoruz. Lan tabi de boşalız. Yakırak. Yakırak gelin, yakırak gelin. Hani ha? Yapacağız seni. Farmasiyetlere çıkan mı? Farmasiyetlere. Doğru konu çöpe Olga. This is me so big voucher. Konuşayım ben, konuşayım. Konuşmayın. Hazır mısınız? Opa gelin. Şaşmayın. Dostlar, polis kodayıp kurayım. Hani açıyla, hani korsun. Belki yoldur COVID. Yoldur belki. Ola tamam. Yok. Chevrolet Cobalt avtomobili. Opsiyon koyarız. Hani konuşuyorlar. Çek misal var. Çek polisi tutar. Anlayınız. Zaten kursamız. Zaten bu süpermarketi. Sizlerle falan yine şansı onlarda. Bakın onlarda. Hatta bir işten izleyen kursam bana. Dostlar. Şimdi en asosiy joyu kaldı. Şaşmayla. En asosiy joyu kaldı. Sahnen hiç kim terk etmezse intimaz sizlere. İşte bu çile sürdü. Arkada gelin intimaz. Aldın ya tuvaliyle. Aile mi? Aldın ya tuvaliyle arkada gelin. Dostlar, sizler halis kulak sizler. Halis kur değiller. Cereyallarını bir mevr yartıp ardık. Halal buldu mu? Razı mı sizler? Razı mı sizler? Can dörlükle. Başka tümenden ki geldin. Razı mı sizler? Halal mısın? Halal mısın? Zahmetov Supermarket'te silahı var. Şimdi kumaşı ulaştık. Çarşı mıydı? Şimdi. Kurbatlı iştirakçılı. Silahı yüzünden bakçımız. Halal buldu mu? Razı mısınız? Alıldı yok mu? Merhamet gelin. Ne kadar narazısınız? Ne kadar kolis dolmadı? Merhamet, hani yurttaşlarımız şu yerde. Sana kadar fikiriz bulsun. Şu yerde, şu cayını uzdu fikirlerimizle, yaman fikirlerimizle, karışlarımızla açıklıp, anıklıp olaylık. Merhamet. Ne kadar itirazız bulsun? Merhamet eşitlerimiz. Peşona, peşona. Peşona, peşona. Peşona, peşona. Oğuz fikirlerimizi bana ettik. Yurttaşlarımız kurdular, duakı buldular. Biz hiç kendimizde... Peşona, peşona. ...onlarda aralaşmadık ve iştirak etmedik. Arendesi, dostlar, fikriyle. Halal buldu mu? Kuzuyla mı? Halal. Kusamız. Halal mısın? Kim olsa ya? Topçumuz için... Zakato Supermarket'i asasçısını takip edemiz. Bakamad, özleri, şahsen özleri, her bir soğalarını öz mücazilerge, öz paraydarlarge, öz iştirakçilerge takdim etçilerini sorap olamız. Bakamad, takip edemiz özlerini her bir iştirakçilerge, yurttaşlarımızge özlerini soğalarını bugün yine vahçörtü puanlar, atamaşına soğalarını, topçuklarını sorap olamız. Aliyev Koybeyke, Haydarmış, bakamad, takip edemiz özlerini. Hamaga, hamaga minnatdorchilik izhor etamiz. Ana endi o'sha taqdirlash marosimini jonli tarzda hamaga birma-bir ko'rsatib, bu jarayonlarda ishtirok etgan barchaga yana bir karra o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat, taklif etamiz.
Ben tamam, çok güzel. Ona tüketti. Tushunarli. Demak, rahbarimiz ma'lum topshiriq asosida ketib qolgan ekanlar. Jondor tuman filial rahbari Ulug'bek aka taklif etamiz. O'zlari har bir ishtirokchiga ushbu sovg'alarni taqdim etadilar. Qo'llarimizda cheklarimiz turibdi. Cheklarimiz turibdi. Ulug'bek aka marhamat taklif etamiz. Jondor tuman filiali savdo markazi boshqaruvchisi, ishchi rahbari sifatida Jondor tumanida faoliyat olib boradilar. Ulug'bek akamiz marhamat taklif etamiz. Har bir ishtirokchiga ushbu sovg'alarni qolaversa, Kobalt avtomashinasini o'z egalariga topshirishlarini so'rab qolamiz. Qanaqa ulug'bek akamiz? Oqola qo'chqor suyingindi. Tezroq kelishlarini so'rab qolamiz. Ora qo'chqor yeyli. Do'stlar ko'rdinglar, har bir jarayon o'zingizlarni ko'z oldingizda. Har bir bo'lib o'tgan voqealar realik asosida sizlarga Captiva qo'yingan safar, Captiva. Bo'lib o'tgan jarayonlarda ham o'zingizlar bevosita guvohi bo'ldingiz. Jonli efirlarda yoritib boradi. Ulug'bek akamiz, qanaqa marhamat taklif etamiz. Keling qani. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli mijozlar. Avvalambor hammalarga kattakon rahmat, shuncha ishonch bildirdilar. Halol lek foydadan ustun degan shior ostida juda katta ishlarni amalga oshirdik. Obamizni tabriklaymiz. Sizga muborak bo'lsin. Barchalarga kattakon rahmat, hurmat qilib kelganlar uchun sovg'alarni habirin ketib topshirish boshlaymiz. Buxoro shahridan marhamat. Qaysi sovg'a sizga? Smartwatch va AirPods. Tantanali ravishda topshiramiz. Qabul qilib olasiz. Rozimiz sizga. Xursandmiz, biz ham minnatdormiz. Demak, Buxoro shahridan mikroto'lqinli pech, marhamat. Mikroto'lqinli pech nasib etsa yaqinlarga umr yo'ldoshingizga shirin nashaga shirinliklarni taqdim etasiz. Xursandmiz. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Qo'qon shahridan, Qo'qon shahridan Smartwatch va AirPods sovg'asi. Minnatdormiz. Marhamat, qabul qilib olasiz. Olqishlab turamiz, olqishlab turamiz. Qo'qon shahridan ikkinchi ishtirokchimiz. Mikroto'lqinli pech, marhamat, akaga taqdim etamiz. Mikroto'lqinli pech, Qo'qon shahridan. Mikroto'lqinli pech, aravadan so'ng. Xo'p, keyingi yurtdoshimiz. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Smartwatch va AirPods sovg'asi. Marhamat. Qaysi tuman edi? Jondor tumani. Jondor tumani, marhamat. Xo'p, yana kim? Opa, marhamat, keling. Sizga 500 ming so'mlik voucher. Marhamat, Shofirqon tumanidan tashlasak. Shofirqon tumanidan. Salomat bo'lasiz, xursandmiz. Demak, keyingi ishtirokchimiz. Televizor, marhamat, yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Televizor. Rozimisiz, xursandmisiz? Biz ham xursandmiz. Marhamat. Televizor. Va Olatay opamiz, qaralar. Birinchi ishtirokchimiz. Kuponlar shu yerda istalgan vaqtda kelib olib ketishlari mumkin, faqat o'zlariga topshiriladi ushbu kupon. Mana 500 ming so'mlik kupon shu yerda. Demak, shuni bermasangiz. Marhamat. Demak, olqishlar bilan qarshi olamiz. Birinchi o'rin. To'g'rog'i oliy mukofot. Kobalt avtomashinasi, olqishlab turamiz. Zafraton supermarketi ushbu o'yinda ishtirok etgan barcha ishtirokchilarga hurmatli mijozlarimizga albatta o'z minnatdorchiligini bildirib o'tadi. Xo'sh, opada endi taassurotlarni bilish istagidamiz. Marhamat. Katta rahmat. Men kutmagan edim, hatto bormayman deb xafa bo'lib uyda o'tirgandim. Ayrim bir kommentarlarga yozgan so'zlarman xafa bo'lib bormayman dedim. Mani majburlab olib kelishdi. Mana shu singlim. Qo'yarga qo'ymasdan olib keldi. Opa dedi, siz dedi, doim dedi, qo'lingiz dedi, bu qo'lingiz doim ochiq dedi, doim xalqi dedi, nogironlari dedi, siz doim ta'minlab turasiz dedi. O'zingiz nogiron bo'lib, ikkinchi guruh nogironi bo'lib, pensiyangizdan yig'ib dedi, doim nogironlari xayr-ehson etasiz dedi. Qancha koronavirus vaqtida qancha daftarlarim, to'rtta daftarim keladi, qarz daftarim. Mana shu koronavirusda vafot qilgan, ketgan, yo'qolgan odamlari holiyam kitoblar to'xtabdi. Alloh bor ekan, bitta kitobimni, bitta kobultimni berdi deb o'ylayman. Bu zahratimdan menga sovg'a deb. Katta rahmat.
Minnatdormiz. Biz ham chin yurakdan tabriklaymiz. Ana endi hamma ishtirokchilar esdalik uchun bitta yaxshiroq til bo'lsa, bitta ajoyib fotosurat esdalik uchun o'zimiz uchun muhrlab qoladi. Yo'q, yo'q, COVID haydab ketadilar. Do'stlar, kiringiz.